Assalomu alaykum. Bugun biz sizlar bilan tez tayyor bo'ladigan va mazali nonushtani birgalikda tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib pomidorlarimizni dumaloq shaklda to'g'rab olamiz. Endi kolbasamizni ham mayda to'rtburchak shaklda to'g'rab olamiz. Tuxumlarni ham idishga chaqib, yaxshilab vilkada aralashtirib olamiz. Tuxumga tuz va murch sepib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Qizib turgan tovaga yog' quyib, pomidorlarimizni terib chiqamiz. Pomidorlarni 1-2 daqiqa qovurgandan keyin boshqa tarafini o'girib 1-2 daqiqa qovuramiz. Keyin pomidorimizning ustiga tuxumli massamizni quyib, kolbasa sepib olamiz. Keyin qirg'ichdan o'tkazilgan sir va ko'katlarni sepib, ustini yopib qo'yamiz. Past olovda 3-5 daqiqaga qoldiramiz. Mana tez tayyor bo'ladigan va mazali nonushtamiz tayyor. Endi dasturxonga ham tortsak bo'ladi. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha. Kerakli mahsulotlarni ekranda ko'rishingiz mumkin. Birinchi bo'lib pomidor va ko'katlarni mayda qilib to'g'rab olamiz. Keyin kattaroq idishga tuxumlarni chaqib, sut qo'shib, un qo'shib, venchik yordamida yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi pomidor, ko'katlar, tuz va murch solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Qizib turgan tovaga ozgina yog' quyib olamiz. Keyin massamizni tovaga quyib, 2-3 daqiqa tegi qizarguncha pishirib olamiz. Endi boshqa tarafini o'girib, ustiga maydalangan sir sepamiz. Tegi qizargandan keyin videoda ko'rsatilgandek buklab, yana yarim daqiqa pishirib olamiz. Shu tariqa hamma massamizni videoda ko'rsatilgandek pishirib olamiz.
Mana mazali va to'yimli nonushtamiz tayyor. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringlar. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimizga obuna bo'lishni va do'stlaringiz bilan bo'lishni unutmang. Yoqimli ishtaha!